Diqqat qiling, men bermoqchi bo'lgan ushbu 4 ta tavsiya siz uchun foydali bo'lishi aniq. Darvoza usta, santexnik, santarosh, mebel ustasi shu kabi kasb egalari diqqatiga siz uchun 4 ta muhim tavsiya. Shu muhim tavsiyalar orqali siz o'z mijozlaringiz sonini va daromadingizni oshirishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi tavsiya, eski mijozlaringiz xizmatingizdan oldin foydalangan mijozlaringizga rad etib bo'lmas taklif bermagan bo'lsangiz, xuddi shu taklifni o'ylab chiqishingiz kerak bo'ladi. Masalan, oddiy o'quv markazlarida oladigan bo'lsak, bitta fanga o'qiyadigan bo'lsangiz, ikkinchi fanga 10 yoki 20% yoki 30% chegirma qilib berishadi. Oddiy moykalarda ham e'tibor bergan bo'lsangiz, 5 marta mashinangizni yuvdiradigan bo'lsangiz, 6-si tekin. Shu kabi o'zingizga noyob savdo taklifini o'ylab chiqing. Siz ham kuymasin, kavobam kuymasin va mijozlaringiz doimiy sizga sodiq bo'lib qolsin. Ikkinchi tavsiya, ijtimoiy tarmoqlarda o'z sahifalaringizni ochib, hech bo'lmaganda 1 yoki 2 soat vaqt ajrating. Hamda sohangizga oid sirlar, fishkalar, ko'pchilik bilmaydigan xatolarga yechimlar, shu kabi o'zingizni tajribalaringizni ulashib boring. Bu orqali men yoki boshqalar sizga raqobatchi bo'lib qolmaymiz, lekin siz bizning nazrimizda shu sohaning eksperti bo'lib gavdalanasiz. Uchinchi tavsiya, hech bo'lmaganda Instagramda target reklama yoqishni o'rganib oling. Bu orqali o'zingizni hududingizda sizga kerakli bo'lgan mijozlarni target reklama orqali ham topishingiz mumkin bo'ladi. Bu bo'yicha profilimda videolar joylangan, ko'rib o'rganib olishingiz ham mumkin. 4-uchinchisi va eng asosiysi ota-ona duosini olish va har oyda 2 yoki 4 marta oz-ozdan bo'lsa ham ehson qilish. Ushbu videoni foydali va manfaatli deb bilgan bo'lsangiz, shu videoni yuqoridagi aytilgan kasb egalariga yuborib qo'ying. Inshaalloh ularga ham foydasi tegib qoladi. Aytgancha, shu kabi foydali kontentlarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamga obuna bo'lishni unutmang.